Assalom. Ey tinchlik sahibi. Ey salomatlik berishlig'uchi va xotirjam qilg'uchi Allah. Sen salamsan. Salomatchilik sendindir. Otlamı senin emringe boysunup İbrahim aleyhisselam'a sürünlük ve salomatlik berishligan. İbrahim aleyhisselamni o'zingga do'st qilgandek, menimi o'zingga do'st qil. İbrahim aleyhisselam'a ot ateşini gülzarlıqqa aylandırıp bəginindek, menimi do'zax o'tining hararatidan saqla. Xuddi İbrahim aleyhisselamni ot ichida aman qilganingdek, vatandagi qarindoshlarimizni dushmanlarning ziyonkashligidan saqla. Ularni imoniga qilingan hujumlarga al bo'lib ketishdan saqlagin. Ey Allah, dushmanlarning hiyla mekrlarini birini ming qilib o'zlariga qaytargin. Mening tenimni turli kasalliklardan salomat qilgin. Mening dilimni hasaddan, adovatdan, kibridan, mekridan salomat qil. Meni kufr qiliqlardan, şerikdən, riyadan salomat qil. Mening tilimni yolg'ondan, bo'xtondan, g'ayvatdan salomat qilgin. Ey Allah, quluqimni ahmiyatsiz paranglardan jiroq qil. Ko'zlarimni nashoyon ko'rinishlarni ko'rishdan saqlagin. Ruhimni pokla, ruhimda gul chechaklarni porak ochtirgin. Ey Allah, qalbimga shabnam kabi xotirjamlik to'kkin.